oshna og'ayniga kerak bo'lsa uchib borib qilib keladi ona uchun qilmaydi qiyomatni belgisi bor shunday manmanchilar ko'rib qo'y mani topganimni deganday qilib yediradiyu onasiga shu narsani qilib berarmikan onasini bitta dori topikel bolam desa bir oy o'tib ketadi dori qog'ozni yo'qotib yuboradi ham lekin bir ishi tushsa kori xayrni bajaradigan og'aynisi topib ber desa bir ikki soatni ichida topib keladi chunki uni ham ishi unga tushadi onalar xorlanib oshna og'aynilar azizlanganda otaga jafo ko'payganda o'g'ildan ga kirmaydida otaga jafo qilish bolam ichma bolam yomon yo'lda yurma bolam namoz o'qitsa yo'q deydida de. ana shu jafo otani yuragiga bitta nayza kamon urildi endi dod bola adoy tomon tamam bo'ladiyu bolada shirinda oxirini o'ylaydiki man o'tib ketganimdan keyin bu namoz o'qisa keyin qabul bo'lmay qoladi mayli o'zimni tiy namozi qabul bo'lsin deydida sabr qiladi farzandni qilgan ishiga chunki bir paytni o'zidan ham biron ish o'tgandir balki mana shu otaga jafo qilganda farzand masjidlarda <vergatafatil> masala talashib yoqalardan ushashib to'palanlar bo'lganda ovozlar baqirilib to'palanlar bo'lganda <türk> eng past haromdan hazar qilmaydigan namoz o'qimiydigan odam odamlarga rais mahalla mahallaboshi bo'lganda payg'ambarimizni so'zlari bu o'n to'rt asrlik so'z qavmga benamoz harom halolni farqiga bormaydiganlar bosh bo'lganda xudoga shukur bizni mana bu mahallamizda namozxonedi oqsoqolimiz ah, hozir ham namozxon hatto hoji allohimga shukur ko'p joyda shunday e bir xil joylarga boramiz namoz o'qisa oqsoqol ah, chiqib ketyapti mahallani oqsoqol ah, namoz o'qimagandan e keyin harom halolni yo'q borardi bitta mahallada qancha namozxon odam bor qancha iymonli odamlar bor Oche o'sha o'shandan maslahat so'raydim bu ham bir oxir zamonni belgisi ekanda buni hozir nima bilan tugashini aytadilar va odamni yaxshiligidan emas yomonligidan buni qo'lidan yomonlik keladi deb hurmat qilinganda qo'rqib hurmat qilasizda u yomon u yomon odam andishasi yo'q iymon yo'q xohlagan paytida xohlagan yomonligini sizga qiladi o'shaning uchun ha keling deysizda bir fors odam aytgan ekan a at taqozoi zamona az taqozoi zamona harra guftanman amak hirsra guftan man tag'o ta zamonaning taqozosi bilan eshakni amaki dedim ayiqni tog'a dedim degan ekan endi shunday paytlar bo'lib qolganda va shuribatul xamru aroqlar ichilganda aroqdan hazar qilmasdan nevaralik bo'lganda ham apkatta bo'lib qolganda ham shu narsalar tanovvul qilganda valubisal hariru erkaklar harir koynak kiyganda chiroyliloq ko'rinin mana ham ipak koynak ki manga ham erkaklar qarasin deydimi bir xili jahariridan kiyioi erkak kishini xudo o'zi qo'polroq qilib yaratgan qo'polroq kiyim erkak kishiga yarashadi kiyimni dag'ali yarashadi olloh ayolni nazokatli qilib yaratgan unga nazo erkak qancha qo'pol bo'lsa shuncha erkakligi yaxshi erkak kishini qancha muloyim bo'lib endi bu boshqa tomondanu ha harillarni ko'yib olib lippa lippa qilgani o'xshamaydi bu ham qiyomatni bir belgisi ekan yarim yalang'och ayollar o'ynaydigan tomosholar paydo bo'ladi ko'p erkak yigitlar shu yarim yalang'och o'ynaydiganlarni tomosha qilish bilan ibodat qilmay zikrilloh qilmay shu televizorga tikilgancha o'tiraveradi yarim yalang'och qizlar ayollar o'yinga tushganda va bema'nim tayni yo'q ashulalar avjiga chiqqanda oldin bir ashulani bir ma'nosi bo'lardida musiqalarni bir nimasi bor hozir yo rabbim nima deyapti hech kim tushunmaydi haligi iymon e'tiqodsiz likillayveradi o'zi ham tushunmaydiyu uni likillatyotgan shayton oxir zamon bachchasi biram ko'payib ketdi bular biram oynayi jahonni egallab oldi bular 15 minut Alloh to'g'risida so'zlasak shu likillayotganlar bir pas 15 minutga shuni eshitsaydiki biram bu gruppasi ko'payib ketgan biram ko'payib ketdi nimani deydi nimani qo'yadi nima ohangda o'zbeknikimi hindiynikimi anglisnikimi o'risnikimi i musiqasini tayini yo'q bo'ydoq bolalar ui ish qilyapsiz Ala qiyomatning yana bir sizga belgisi yana bitta belgisi bu Wala ana va ummati avvalaha avvalgilarni masxara qila boshlashadi oldingi o'tgan avliyolarni solih insonlarni ishini masxaralashadi so'ng deyapti payg'ambarimiz muhammad sallallohu alayhi vasallam fal yartaqibu inda zalika rihan vasallamso'ng deyaptilar shu narsalar ko'paygandan keyin alloh taoloning havosi kasallikka aylanadi deyaptilar payg'ambarimiz shifo bo'ladigan havo zaharlanadi suvlar ichsangiz ichingizni og'ritadigan shu shifo berishni o'rniga suvlar kasal qiladi nasl buziladi chalabolalar tug'iladi bolalar mayib bo'lib tug'iladi nabototlar ayni boshlaydi dori bo'ladigan nabotot o'simlik insonga ziyon bo'la boshlaydi mana shularning hammasi yuqoridagi aytilgan narsalarning sababidan bo'ladi bu hammasi insoniyatni ayniganidan nima qilishini bilmay ekologiya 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 odamzotni tuzating ruhini odamzotni moshinani tayini kovlashaveradi odamni bir tuzatish kerak odamlarni e'tiqodini tuzatish kerak hamma ishni hamma narsaga sabab bo'layotgan odamlarning peli xulqi bo'lyapti aziz birodarlar mahallaga bosh bo'lib olganlar haliyam ba'zi joyda to'ylarda arani o'zi ochib berib o'zi so'zni boshlab beryapti haliyam macjid desa jahli chiqadi haliyam mana shunaqangi ishlar avjiga chiqib ketyapti undan battar bo'lib ota onalarni gapiga kirmayapti bolalar otaga jafo bo'lyapti onani hurmati bo'lmayapti aldab yotishibdi bir birini omonatlarga xiyonat bo'lyapti